2014-yil, avgust oyi. Toshkent shahri xalqlar do'stligi mavzesida kichikgina bir o'quv markaziga asos solindi. Bu Cambridge o'quv markazi edi. Birinchi filial kichikgina bo'lib, bor yo'g'i 15-20 nafar o'quvchi tahsil olardi. O'quv markazi ilk 1,5 yil ichida deyarli foyda ko'rmadi. To'lovlar to'lanmadi, o'quvchilar soni juda ham kam edi. Juda qiyin paytlar edi. Har kuni ertalab filial eshigini o'zim borib ochaman va kechasi o'zim yopib ketaman. Ustiga ustak universitetda o'qiyman. Bir vaqtda ish va o'qishga ulgurish to'g'risi qiyin bo'lgan. 2017-yilda Darxonda Cambridge o'quv markazining ikkinchi filiali ochildi. O'sha payt uchun bu juda katta bino edi. Qo'rquv bor, lekin Allohga tavakkal qilib ishni boshladik. Bir yildan so'ng Darxonda 12 yoshdan kichiklar uchun Cambridge Kids filiali ishga tushdi. Eng qizig'i, filial hech qanday rejalarsiz ochilgan edi. 2018-yil oxirida Toshkent shahri xalqlar do'stligi mavzesida katta bir filial ochishni maqsad qilib qo'ydik. Juda katta va eski binoni ijaraga oldik. 8 oy davomida o'zimiz ta'mirlab, ertadan kechgacha devorlarni oqlab, tozalab, ishga tayyorladik. Undan so'ng Tinchlik metrosi oldida, Oybek metrosi oldida filiallar ochildi. O'quv markazi kengayish davomida ba'zi qiyinchiliklar bo'ldi, lekin shunga qaramasdan jamoamiz kengayishda davom etdi. O'quv markazimizda o'quvchilar soni o'sa boshladi, natijalar ko'payib bordi. Yil oxirida esa ekspertlar fikriga ko'ra yil brendi mukofotini qo'lga kiritdik. Ilojsiz narsaning o'zi yo'q degani, ya'ni biz ishonamizki, agar odam o'zini oldiga maqsad qo'yib, to'g'ri harakatlar qilsa, to'g'ri vazifalarni bajarsa, oxirida shu o'zi oldiga qo'ygan maqsadga erishadi. 2020-yil mart oyi. Covid kasalligi tarqalishi natijasida karantin e'lon qilindi va biz uchun eng qiyin davr boshlandi. So'nggi ma'lumotlar. 6617 nafar bemor vafot etgan. O'quv markazimizning barcha filiallari yopildi, darslar to'xtadi. O'quvchilarning 80% ketib qoldi. Jamoadan ham xodimlar chiqib ketdi. Juda tushkunlikka tushdik. Lekin biz taslim bo'lmadik. Chunki biz har qanday qiyinchilikdan so'ng yengillik kelishini bilardik. Biz bu va'daga ishongan holda oldinga intilishda davom etdik. Bir oydan keyin onlayn darslar berishni boshladik. Ma'lum vaqt onlayn darsga o'tdik, lekin odamlar onlayn darsga o'rganmaganligi sababli bu darslar ham to'xtab qoldi. Sentyabr oyida karantin yengillashtirildi. Qiyin paytlar o'qituvchilarga, xodimlarga oyliklar vaqtida berilmagan, ba'zilar shu sababli ketib qolgan, biz bilan bir yilga qolib harakat qilgan xodimlarimiz ham bor. Karantin bizga jamoa a'zolarini qanday ekanligini aniqlab bergan. Karantindan so'ng yil oxirigacha o'quvchilarni ko'paytirishda, jamoamiz a'zolarini qayta shakllantirishda davom etdik va nihoyat biz kutgan 2021-yil keldi. Biz uchun bu yili juda ham yaxshi va omadli yil bo'ldi. Yil boshidan ishni jarayonlarni tizimlashtirishdan boshladik. CRM tizimiga to'laqonli o'tdik. Jamoamizga qadriyatlarimizga mos keladigan xodimlarni ishga oldik. Shu yilda yana 2 katta Sergeli va Yunusobod tumanlarida yangi filiallarni ochishga erishdik. Yil davomida 150 likdan ortiq qiymati 1 milliard so'mdan yuqori bo'lgan grantlarni yo'lga qo'ydik. Hozirda barcha ijtimoiy tarmoqlar orqali o'quv markazlari orasida bizni eng katta 400 mingdan ziyod bo'lgan auditoriya kuzatib boradi. IELTS natijalarimiz ham sezilarli darajada o'sdi va o'quv markazimizda IELTS dan 9 ballgacha o'qituvchilar dars berishni boshladi. Cambridge o'quv markazi shu yili ham yil brendi mukofotini qo'lga kiritdi. Dожидаемся конверт. Вот он. Курсы. Выбор экспертов пал на Cambridge Learning Center. O'quv markazimiz karantindan so'ng 18 oy ichida 1000% ga o'sishga erishdi. Undan tashqari shaxsan o'zim tahsin hamda prezidentimiz tomonidan ta'sis etilgan kelajak bunyodkori mukofotlariga sazovor bo'ldim. Hozirda Cambridge o'quv markazida 7 filial mavjud. Jamoamizda 150 likdan ortiq inson faoliyat olib boradi. Har kuni biz minglab yoshlarning hayotini o'zgartiramiz va ishonamizki, kelajakda millionlab yoshlarni taqdiri o'zgarishiga sababchi bo'lamiz. Chunki bu endigina boshlanishi. Rekvon? Xalqlar do'stligi mavzesida kichikgina
20 nafar o'quvchi tahsil olardi. Mana xotir 2020-yil. Qani bitta ko'raylik. Vaqt